as we know that we have just had the Shanghai Cooperation Organization Summit at New Delhi. Shanghai Hamkorlik Tashkilotining online summiti New Delhi shahrida o'tkazildi. Hindiston tashkilotga raisligi doirasida ushbu summitga mezbonlik qilgandan juda mamnun. Davlatlarimiz tashkilot doirasida nafaqat siyosiy muloqotlar, balki turli sohalardagi amaliy hamkorlikka qaratilgan muzokaralar olib bormoqda. Menimcha, bu o'z o'rnida summitning muvaffaqiyatli tomoni deyish mumkin. O'zbekiston va Hindiston tashkilot doirasida o'xshash qarashlarga ega, xususan xavfsizlik, shuningdek, geosiyosiy nuqtai nazardan juda ko'p umumiy jihatlar mavjud. O'tgan yili betakror Samarqand shahrida bo'lib o'tgan Shanghai hamkorlik tashkiloti summitida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan qator tashabbuslar amaliyotga tatbiq etilib kelinmoqda. Xususan, prezident Shavkat Mirziyoyev bu yilni Shanghai hamkorlik tashkiloti doirasida turizm yili sifatida nishonlash kerakligini e'lon qilgan edi. Shu o'rinda Hindiston bosh vaziri Narendra Modi Benaras shahrini Shanghai hamkorlik tashkilotining birinchi madaniyat va turizm poytaxti deb belgiladi. Albatta, bu o'zaro do'stlik aloqalarini kuchaytiradi, xalqlarimizning bir-biri bilan yaqinligi va muloqotiga yo'l ochadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan yana bir tashabbus, ya'ni qishloq xo'jaligi hamda iqlim o'zgarishi bilan bog'liq masalalarda ham amaliy hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Umuman olganda, ko'rinib turgandek, Hindistonning Shanghai hamkorlik tashkilotiga raisligi O'zbekistonning tashkilot doirasidagi raisligining mantiqiy davomi deyish mumkin. O'zbekiston Shanghai hamkorlik tashkiloti doirasida muhim rol o'ynaydi. Shu bilan birga uning mintaqada yetakchi o'ringa egaligini ham alohida e'tirof etish mumkin va ishonchim komilki, O'zbekiston kelgusida ham tashkilot doirasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirish uchun ko'p ijobiy tashabbuslarni taqdim etadi va rivojlanishga o'z hissasini qo'shadi. Offer to this organization, and I think our cooperation will keep growing.